Demak, barchaga assalomu alaykum. E'tiboringizni markazda APG loyihasi va bugun biz siz ancha vaqtdan beri, ancha kunlardan beri kutgan mana shu ajoyib kompyuter g'olibini aniqlab, unga sovg'ani topshirish marosimidamiz. Hammangiz sovg'alarni bo'lishib olibsizlar. Lekin bir narsani bilinglarki, sovg'a baribirga ham Abbosbek. Chunki Abbosbek bizani hamma shartlarimizni to'la-to'kis bajarib, ularni hammasini zo'r qilib amalga oshirgan inson. Xo'p, Abbosbek, qalay, hayajonlar bormi yo'q? Hayajonlar o'ta katta. O'zi APG kanalini bilarmidingiz yoki senator etgani uchun bildingizmi? APG'da Instagramda ko'p kuzatardim, kompyuterlarni qarab, menda ham bo'larmikin deb asa o'ylardim. Keyin senator streamini ko'rib o'tirsam, APG'da konkurs bo'lyapti, o'tinglar deb silkitadilar. Keyin o'tib, kommentariya qoldirib, videoga like bosib, podpiska bo'ldim. Taxminan nechinchi bo'lib chiqdingiz? 4-chi yoki 5-chi? 4-chi yo 5-chi bo'lishdi. Endi o'sha sharti chiqqaningizda qanaqa tuyg'ular o'tdi ichingizda? Yuragim to'xtab qolganday bo'ldi. Sizlar tomosha qilyaptimi-dilar yo'qmi? Yo'q, tomosha qilmayapsizlar. Sizlarchi? Sizlar tomosha qilmayapsizmi? Bu kim bo'ladi sizlarga? Akiz, voy, akizlarni qo'llab-quvvatlamaysizmi? Siz kim bo'lasiz bularga? Akasi. Siz akasiz, bular ukalar. Ya'ni 4 ta farzand. Sizlarda qanaqa haligi his-tuyg'ular? O'g'lingizlarni kompyuteri bormi o'zi? Kompyuteri bormi yoki yo'qmi? Sizlar olib qo'ymaganmisizlar ishlab? Kompyuteri yo'qmi? Ha, mana endi o'g'lingizlarda, xudo xolasa, yaxshi kompyuter. Mana o'zingiz nimaga qiziqasiz? Men stream qilishga yoshligimdan qiziqqanman. Rasa rus streamerlar ko'p kuzatardim, ingliz. Misol uchun Boosterda, keyin Simple'da ko'p kuzatardim. Santares, ko'p CS:GO o'yinchilar ko'p kuzatardim streamlarini. Bugungi kunda o'yin o'ylab ham pul topsa bo'ladi. Lekin bu kompyuter faqat o'yin o'ynashga emas, unda ishlashga ham hattoki xizmat ko'rsata oladi. Mana misol uchun stream qilib turib, o'sha streamni montaj qilish mumkin. Bu o'yin o'ynab turib, gameplay qilib turib montaj qilib chiqarish mumkin. Sizlar xursandmisizlar? Endi o'g'lingizlar kompyuter yutib oldi. Haligi e'tiboringiz uchun bu kompyuter arzon kompyuter emas. Kompyuter, qimmat kompyuter. Biz o'ylaymizki, hamma bizani mana mashaqa tomosha qilayotgan insonlar, mashaqa biz tomonidan chiroyli va qimmatbaho sovg'alar olasizlar degan umiddamiz. Endi kichkinalarni suhbatga tortsam, ulardan qizg'anmaysizmi? Kompyuter. Mana men oldimda akalar sizlarga va'da beradi. O'ynatasizmi? Albatta. Ish qilib, yo'q, bu sizlarniki emas. Sizlar yutib olmagansizlar buni. Men sizlarga bermayman, bu mani shaxsiy. Bu sizning kompyuteringiz shaxsiy, lekin baribirga ham eng birinchi navbatda oila bo'lish kerak. Oila borki, mana siz mana shunaqa kompyuterlarni yutib turibsiz. Sizga mana mashaqa sharoitlar yaratilib berilyapti. Mana misol uchun faraz qiling, kompyuteringiz bor-u, lekin uyingiz yo'q. Nima qilasiz? Siz qila olmaysiz kompyuter, shuning uchun oila borib uni qadriga yetish kerak. Endi ko'pchilik aytadida, sizlar tanishingizga berib olasizlar deydi, yoki bir jiyaningizga berib olasiz deydi. Mana bu insonlar bugun Andijondan tashrif buyurishgan, to'g'ridan-to'g'ri, shuning uchun haligi bizani tomosha qilayotgan xeyterlarning diqqatiga, biz qarindosh emasmiz, biz tanish bilishlarga bermaymiz. Unaqada bizga foyda yo'q konkurs qilishdan. Biz xohlaymizki, har birta bizani sovg'amizni qabul qilayotgan inson haqiqiy inson bo'lishi. Onajon, keling, siz bir og'iz shundoq bir haligi o'zingizni ichingizdan o'tayotgan his-tuyg'ularingizni bir og'iz. Biz haqiqatan ham ishonmadik-da, lekin marhamatdan bir odam yutibdi, rosakanda deb hayajon bilan keldik. To'g'risi, undan bu yoqqa ham ishlaringizga rivoj bersin, omadingizni bersin. Rahmat. Yurtimiz tinch bo'lsin. O'zi eng asosiy savol qiziqtiradi ko'pchilikni. Haqiqatan ham shu inson ana shu Abbosbekmikin? Siz Abbosbekmisiz? Haqiqatan. Ko'rsating bo'lsa, akkauntingizni ko'rsating. Mana akkaunt, mana Abbosbek o'zlarining akkauntlaridan kirganlar. Ana endi bir narsani bilinglar. Shunchaki ko'nglinglarni bo'sh qilinglar, ko'nglinglarni keng qilinglar, balki keyingi sovg'a sizga bo'lib qoladi. Yana bir marta tabriklayman. Eson-omon yetib olinglar. Kompyuter endi faqat o'yin o'ynash kerak emas, ishlash ham kerak. Sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda bugungi g'oliblarimiz bo'ldi. APG bilan qoling, siz ham qimmatbaho sovg'alar yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Kelajakda ko'rishguncha.